Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Mana bugun 2020-yilning so'ngida avjidan chiqqandaqa juda ham avjlanmoqda. Mashatiga bir qo'yib, sekinlik. 2020-yilning so'ngida avjlangandan avjlanmoqda bizning Uchqo'rg'on kekis jamoasi 24 soatlab hamyurtlarimizni taqdirlash bilan mashg'ulmiz. Mana bugungi hamyurtlarimiz Davlat Ayon bilan Umidjon do'stimiz tabriklaganlar. Hozir kirib tabriklab chiqamiz. Ketdik. Yana mana shu yangi yil hammaga omad keltirsin, sog'lik salomatlik keltirsin. Hech kim shu kasaldan nima bo'lmasin. Hammamiz sog' salomat bola chaqalarim bilan mahalla ko'rmayman. Hamda shu ulamlar Alloh yetkizsin. Kandaringni sog'lig'in topganingga baraka bersin, rahmat bo'lsin. Ular ham sizga bo'lsin. Otamni Umidjon, farzandlarimni Allohdan qabul qilsin. Ular unga aytadigan so'zlari bor, bitta misollari bor. Ba'zida aytamiz, ba'zida aytolmaymiz. Jonimizni ham, ona jonimizni ham doimo sog'-salomat, yaxshi kunlarda ana shunaqa haliga bir bitta shaharlar bor-ku, Samarqand, Xiyon, shunaqa joylarga ziyoratga, umra haj safarlariga borish nasib qilsin deydi. Xudo xolisa O'zbekistonga kelib, barchaning xizmatlarini qilib, ana shunaqa xursandchilik kunlari birga nishonlashini aytadi. Shu qo'y tark etmas meni. Bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.